bakirova muslima degan singlimiz <laughs> yoki opamiz savol beryaptilar <laughs> assalomu alaykum adajonimlar o'tgan oyda olamdan o'tdilar uchta <laughs> akalari bitta ukalari bor kichik amaqimlarga o'tib qolsam chimir ota masjidiga qo'yaylar deb vasiyat qilgan ekanlar ikkinchi amaqimlar u yoqqa qo'ydirmadilar oilada ikki farzandmiz akamakamga bo'ldi o'sha yerga ko'mamiz deb aldashdi bizani propiskamiz otada e, doktorlar ham shaharga qo'ysanglar bo'ladi deb aytgan ekan lekin amaqim qo'ydirmadilar uyimiz yaqinida mozorga qo'yishdi tushimga kirib qo'lim og'riyapti de, dedilar qo'llari rosa o'pibman keyin yana tushimga kirib ikkita oyoqlari yo'qmish kalyaskaga nima e, o'tqizayotgan ekanman o'tqizayotgan ekanman kalashkaga bir ikkitalardan so'rasam vasiyat qilgan joylariga qo'yishinglar kerak edi bezovta bo'layotgandirlar deyishdi e, yoki yokida de, yuvuvchi bilan go'rkomni rozi qilishganmi yo'qmi so'rab ko'ringlar deyishdi iltimos shu narsa meni qiynayapti javob uchun oldindan rahmat debdilar vasiyat masalasi to'g'risida shariat vasiyatni agar shariatga muvofiq bo'lsa tiriklarga qiyinchilik tug'dirmasa amal qilishlikni mustahab deydi majburiyat emas vafot etayotgan odamning vasiyatlari yaxshilik xayriyat bo'lsa tiriklarga zarar yoki qiyinchilik tug'dirmasa amal qilsa bo'laveradi lekin qiyinchilik tug'dirsa amal qilishi shart emas masalan deylik ba'zi odam aytishi mumkin o'g'liga vafot topsam meni makkaga olib borib ko'masan desa o'zbekistonda turibdi makkaga olib borib ko'masam desa bu juda xaraj tug'diradi qiyinchilik bunga amal qilinmaydi ota kasal paytida e, e, yoki vafot topayotgan paytida bunga o'xshagan narsalarda ko'nglini sindirib qo'ymasdan xo'p deyilaveradi bo'pti deb turiladi indamasdan ho'p deb turiladi vafot topgandan keyin shariatga muvofiq bo'lmagan yoki tiriklarga qiyinchilik tug'dirishi mumkin bo'lgan ishlarga amal qilinmaydi endi tushingizga kirib qo'llari e, og'rishi e, ikkita oyoqlarini ko'rinmasligi bu e, hukm tashkil qilmaydi o'sha qabrdagi odamning holati sizga aniq ravshan deb aytilmaydi va siz so'rayotgan odamlar shariat bilimini bilmasdan turib shar'iy asos diniy e, ya'ni asoslari dalillari bo'lmasdan turib otangiz bezovta bo'layotgan bo'lsa kerak degan gaplarni aytish to'g'ri emas ularga ham buni yetkazish kerak va har kimdan so'rayvermaslik kerak vafot etgan odamni masalan vasiyati chimir otaga qo'ying dedi boshqa joyga qo'yishdi yaqinroq joyga chimir otaga balki xarajat ko'payib ketar balki tiriklarga qanaqadir noqulaylik tug'dirar balki qandaydir sabab bordir endi uni o'sha vasiyati ko'ra vasiyatiga ko'ra ko'milmagan boshqa joydan ko'chirib olib vasiyatga ko'ra aytgan joyga ko'msin degan gap yo'q u ya'ni xaraj tug'diradi marhumga o'likka qiyinchilik tiriklarga ham tashvish to'g'ri emas endi ota o'tgan alloh rahmat qilsin avvalo o'tgan otangizni e, otaga qanday yaxshilik qilsak bo'ladi degan savol endi bu to'g'ri savol otaga nisbatan namozlaringizda duo qilasiz xayr ehson sadoqotlar qilsangiz u yetib boradi inshaalloh ortlaridan qur'on o'qiysiz haqlariga duo qilasiz istig'for aytasiz haqlariga bag'ishlaysiz yaxshiliklarda har doim ota onangizni o'tganlarini ya'ni eslab turishingiz ularga nisbatan yaxshilik bo'ladi barzax olamidagi ruhlar ya'ni barzax dunyo o'tgandan keyin qabrda barzax degan olam bor bu olam ham xuddi bizning olamning boshqacha ko'rinishi ya'ni boshqa bir o'lchamdagi olam biz bilmaymiz g'ayb bu iymon keltirganmiz qabrdagi hayot bu qabr hayotida ham insonlarning martabalari ba'zan ko'tarilib ba'zan tushib qoladi ba'zi ruhlar bir birlariga qarab falonchining ruhi martabasi ko'tarilib qolibdiya deb so'rarkan nimaga desa uni o'g'li bor edi tirik uni qizi bor edi tirik haqqiga qur'on hatm qilib yoki duo qilib sadaqot qilib haqqiga duo qildi shuning uchun buning martabasi ko'tarildi deydi mana bu asarlar bor bu oddiy gaplar emas shariat nuqtai nazaridan asosi bor suyansa bo'ladigan amal qilsa bo'ladigan gaplar bu gaplarga e, amal qilish kerak mana shu bilan ota onaning yotgan joyida bezovtaligidan ko'ngil g'ash bo'lmaydi shunda qarzlari bo'lsa ado qilib qo'yish kerak farzandlar o'sha bezovtaligidan tashvish qilsa vasiyat qilgan joyimga ko'milmadim deb inson vafot etgan joyida bezovta bo'lmaydi u o'sha şey, olloh uni qadar qilgan joyga ko'mildi ko'mildi bo'ldi undan e, ya'ni tashvish qilmaslik kerak haqqiga duo qilish kerak shu bilan ota onangizni o'tganlaridan e, keyin yaxshiligini davom ettirgan bo'lasiz u siz ko'nglingiz g'ash bo'lib ikkilanib u ota onaga nisbatan e, ya'ni otangizga nisbatan bunday shum fikrlardan uzoqlashing alloh taolo ularga nisbatan qilgan duolaringizni o'zi qabul qilsin <Sessizlik>